Assalomu alaykum. Men Bazarbayev Muhammad Data o'quv markazida PHP'ga asoslangan veb dasturlash kursida 2 oydan beri o'qib kelmoqdaman. Men hozir sizlarga ana shu 2 oy davomida o'rgangan HTML, CSS, SAS, Bootstrap kabi nelardan foydalangan holda saytning Pepsi'ning landing page'ini ishlab ko'rsataman. Soddaroq holda vaqt qozonib ketdim. Bu yerda rasmlarni olib olganman. Index fayl ham ochib, keyin style .css formatdagi fayl saqlanib ketamiz. HTML faylda eng birinchi bo'lib o'zining teglarini tushirgan holda bu yerga CSS faylini ulab olamiz. Bunda link yordamida style CSS, ya'ni bu yerda relga style sheet bergan. Bu esa stil berish uchun ko'rsatilgan attribut bo'lib hisoblanadi. Bu yerga papkaning atini yozib o'tamiz. Yani o'zi ham ko'rsatmoqda. Keyin birinchi bunga page'ning boshi o'zi bitta kontentning ichida turadi. Bu kontentda uchun div ochib olamiz. Kontent. Kontentning ichida menyu qismi birinchi. Menyu. Keyin rasmlar va boshqa Pepsi'ga oid ma'lumotlar turadigan yana bir kontent qismi bo'ladi. Buni kontent deb kontent kontent bir deb nomi bo'lsa ham bo'ladi. Keyin bunda birinchi menyu qismi uchun kerak bo'ladigan Pepsi ning rasmimi bir kichik PNG suratini olamiz. Buni menyu qismini ham ikkiga bo'lamiz. Bunda birinchi logo bo'ladi. Ikkinchisini deysa menyu right qismi bo'lib o'tadi. Keyin bu yerda rasm joylashtiramiz. Buni CSSdan qilamiz. Bu tomonda esa bunday home qismi, ikkinchisi tomonda kontakt. Asosan shu menyularda bo'ladigan attributlarni berib qo'yamiz, yozuvlarni o'tadigan qilib. Hozir bu yerda bu turishida faqat yozuvning o'zi bo'ladi. Shuning uchun buni elementining ichiga solib qo'yamiz. Bu hozircha hech qayoqqa ketmaydi. Keyin shu kontaktni hozir rasmimizning joylashgan rasmning o'zida orqa fon bor ekan. Shu rasmni o'zgartirib hozir boshqa rasm qo'yishga harakat etamiz. Landing page'imiz tayyor bo'ldi. Bu sodda endi boshlangan boshlovchilar uchun ham sodda bo'lib hisoblanadi. Bu ishlash 10 soat. Display, flex, CSS, stillar, har xil ranglar o'ziga mos qilib joylashtirishi o'zi uchun qulay. CSS va HTML yordamida yasalgan landing page oz muddat ichida. Bunda hammaga rahmat.